Мединститут, Облздравning yanında 190 million so'm ikki etajli, ikkinchi etajında bir xona kvartirasi yurtdoshlar. Shu Облздравini bu yandan kelsangizlar, Medinstitut tarafdan kelasizlar, bu yoqdan kelsangizlar, Xorazm Palas tarafga chiqasizlar. Esa birgalikda ko'rib chiqamiz. Remont yo'q joy, yurtdoshlar, bitar bahosi 190 million so'm pul ekan. Ketdik, esa ko'rib chiqamiz. Yakınlar, joyimizga yetib keldik. Yine ikki etajli, ikkinchi etajda bir xona kvartira. Remont talab to'g'ri. Зато bahosi arzon. Kirgandan koridor, chap tarafda санузел imiz. Unitazlarimiz, vannalarimiz bor, yana под дно vannalarni qo'yibdilar. Bu yoqda кухня. Кухня mizda gaz plitalarimiz bor. Ayrim jihozlar yana bor, мойка larimiz ham bor. Котёл ham shu yerga joylashgan, yurtdoshlar. Bu yoqda yana котёл i, mo'rilar yuqori chiqib ketgan. Bu yoqda bir balkoni bor kichkinaroq. Qo'shimcha. Bu yerda ham закрытый etib qo'yibdilar. Холодильник bor ekan bu yerdan ko'naroq. Место zo'r, yurtdoshlar. Endi remont etib turib taxlab bersangizlar, bambana bir 10-15 million so'm pul surtib bersangizlar, чёткий joy bo'ladi. Bu aynan bu dom markasidan qarang, hayot radiatorlarimiz bor. Bahosi aytib o'tganimizdek 190 million so'm, xayrina 100-200 so'm qaytiladi. Tarqatib tashlaymiz, sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar.